Jonim, sanga atirgul olib keldim. Ana, zapal, zapal. Bacham, qidir uni. Qiyradir yoshingam bo'lishim kerak, u onang ham yurib. Uyut bacham, bitta xod olib kel uydan. Beliza, nima bo'ldi? Kecha futbol o'ynab o'tirgandim, bittasi ustimga yiqilib tushdi. Bacham, qara, bu kun ham shular. Давай. Kechak tayoqlar bo'lmabdi. Hamma narsaga tayyorman. Onang bir yana shularmi? Yur qo'ydi. Dada, kel. Chiq, chiq, chiq. Topdik seni. Chiq, kel. Kel, kel, kel. Kel. Jonim, tug'ilgan kuningizda sovg'a olib qo'yandim, kelib olib keting. Bormayman man, hamshiralaring faqat ko'rib qolibdi. Bu safar yana ko'rsa yana tayoq yeyman man. Hech kim ko'rmaydi, kelin. Shundoq derazadan beraman, olib ketasiz. Mana, siz tug'ilgan kuningizga keraksizdan Preaktiv men shampunini olib keldim. Har doim uchrashuv sochingizni yog'ini oqizib kelasiz. Bu shampun sochingizni ham oziqlantiradi, ham o'stiradi, yoshartiradi ham bu shampun. Ana shunda ko'proq yuvinib yuring, ishlaringiz ham yurishib ketadi. Ko'rinishdan yaxshi shampunga o'xshayapti lekin. Oho, jiyan. Yana keldikmi? Yana shular-ku. Ana shu sizning yog'li qarazing isiga kelib turan bular. Shunda ko'proq yuvining, kelmaydilar.